Qizim, voy, menga qarang. Voy, mashinani yop, ey. Oh, Xudoyim, ey. Namuncha baqirasan? Ne anqayib turibsizlar? Arava olib kelmaysizmi? Bir kunda 100 tasi tuqqani keladi. Oyog'ingizda yursangiz, yengilroq tug'ib olasiz. Bir san tug'ma ekanda. Voy, namcha shantaj qilasiz. Registratsiya. Voy, tug'ib qo'yaman. Qayerdan keldinglar? Katta xolangnikidan. Обменка qani? Voy, enangnikidan. Ancha yaxshi bo'lib qoldingizmi? Yaxshiman. Voy, shu роддом ham o'zimdek bo'lib qoldi ya. Voy, Tug'ayeva, yana keldingmi? Uf, sizga nima? O'g'il tug'magunimcha kelaveraman-da. Yaxshimisiz? Kimni ko'rgani keldingiz? Ko'rgani emas, tuqqani keldim. Namuncha terlab pishib kelyapsiz? Ha, avtobusga kelganimga terlab pishib kelaman-da. Ужас, odammisiz, transformermisiz? Человек паук man. O'tgancha gender party qildinglarmi? Toda qildik. Sizchi? Biz vertolyotlar bilan qildik. Sizchi? Nima edi u, yeydigan narsamidi? Bolani o'g'il qizligini qayerdan bilasiz? Chiqqandan keyin bilamiz-da. Bolalaringlarga nimalar oldinglar? Man bolamni hamma narsalarini турецкий qilib taqib qilib qo'ydim. Man birinchi bolam bo'lganiga o'zimizni mono brendidan shampun, gel, yog'laridan, kremlaridan oldim. Mazza qilib ishlataman. Siz nimalar oldingiz? Mana shu to'rtta bolamda qolgan ko'tliklarni yuvib, yuvib olib keldim. Voy, gigienachi? Muncha beparasatsiz.